Ehson qutisiga hech qanday pul solmang. Hech qanday shayx bilan ham suhbatlashishingiz shart emas. Hech narsa qilmang. Hech qanday ilmiy qog'ozlar yozmang. Tahoratli bo'lishingiz ham shart emas. Qanaqadir bir atayin joyga borishingiz ham shart emas. Mutlaqo hech narsa shart emas. Faqatgina duo qilarkansiz, Alloh, ey qulim, nima istaysan dedi. Endi ayting, nima istaysiz? Va Alloh insonlar kabi emasdir. İnsanlardan nimadir sorasangiz ularga yoqmaydi. Biror kimsadan bir nima sorasangiz, bersa mana 100, mana 200, mana 300, yana so'ng nima deydi? Bo'ldi-da endi deydi. To'g'rimi? Lekin Alloh siz qanchalar ko'p sorasangiz, shu qadar ko'p yaxshi ko'radi. Qanchalar katta ko'p narsa so'rasangiz, u zot shunchalar quvonar, suyunar ekan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, har bir bashar ahli gunohkordir. Barchasi, shayx, muftiylar, ulamolar kim bo'lishdan qat'i nazar, u gunohkordir. Va yana aytadilarki, eng yaxshi gunohkorlar Allohga tavba qilguvchilardir. Haqiqatan Alloh taolo aytadiki, agar bu ummat gunoh qilishdan to'xtaganida edi, uning o'rniga gunoh qiladigan ummat keltirardi va ular Allohga tavba qilishardi. Mana bu biz itoat, ibodat qiladigan Rob emasmi? Aziz birodarlar, meni kechiringlar. Tashqarida odamlar qolib ketyapti. Iltimos, oldinroqqa siljinglar. Bir-birlaring bilan joy bo'lashinglar. Iltimos, birodarlar, kelinglar, kelinglar. Allohning bizga nisbatan qanchalik muhabbati, mehri bor. Qanchalik rahim shafqati borki, Alloh bizga istaganingizni qiling,